Assalomu alaykum atabalik ishqibozlari va hamma bobustonar kanal obunachilari. Bugungi obzorimiz 7 ot kuchli motovlog uchun bitta agatga tushib ishlaydigan temir balon va 3tali chizil haqida to'liq obzor va ishlashini ko'rsatib beramiz. Ikkita temir balonimiz 50, 60 va 70 agatlar oralig'iga bemalol tushadi va hosilga zarar yetkazmaydi. 3tali chizilimiz esa motovlogda qiynamasdan bemalol arqani kultivatsiya qilishimizga yordam beradi. Hozir shuni mana kartishkani kultivatsiyasini qilib ko'rsatib beraman. Yurishlari akalar yarimta tor qildi. O'zi 0.25 da arqonni 0.25 qolgan, o'shancha ikki tani bitta qilsalar yarimta tor qolar. Arqonimiz ham uzilgan. Snow o'tkazdi. Shundagi mana shunaqa motovlog olamiz, ekrandagi nomerlarga telefon qilib motovlog ham so'rashinglar mumkin. Xohlaganlar orqasidagi chizilini xarid qilaman deganlar, orqasidagi chiziliga ham temir baloniga ham telefon qilib xarid qilib olishinglar mumkin. Ko'rib turganlaringizda buni hech qanaqa orqasidan itarib yoki finalni chatib motovlogga o'zini yugurib qo'yib buni boshqarib ketsalaring bo'ldi. Motovlogni temir baloni ham yerda yumshatadi, ham chizil tortib ketib ketdi. Haydab ketayotgan odamni o'ziga umuman qiyinchilik tug'dirgani yo'q, mana ko'rishinglar mumkin. Kitob yoshroq odam yoki yoshi kattaroq odam ishlatsa ham umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Juda ham oson va sifatli ishlab beradi. To'rtta mana shunaqa 50 gektar, 50 sotik, 1 gektargacha bo'lgan joylarga katta traktorlarga yil davomida hisoblaydigan bo'lsalar, 3 million, 4 million, 5 milliongacha traktorni o'zini rasxoti bo'lib ketardi oldingi paytda. Hozir endi 4 million so'mga yilni boshida traktorni olib, agregatlarini qilib oladigan bo'lsangiz, o'zingiz mana shunaqa 1 gektar, 2 gektar, 5 gektargacha bo'lgan yeringiz ham bemalol mana shunaqa kultivatsiyalarini qilib, agatlarini olib, chizillarini qilib, hamma ishlarini foydalansalar ham bo'ladi. Turganlaringizdek ko'pchilik aytayapti, bu yumshatilgan yerda kultivatsiya qilib, obzor qilyaptilar deyapti. Ko'rishlaring mumkin, bu xuddi hech qanaqa yumshatilgan yo'q, kultivatsiya qilingan yer emas, mana dori solib turib. Matavlog umuman qiynaldi edi. Va buni arqadan chiqqan itarib ketish yoki matavlogni qiynalib boshqarib chiqardi, o'zini qo'yib yuboradi, o'zini holatiga xuddi shunday yumshatib ketaveradi. Orqadagi chizil qo'yib ketyapti akalar, oldidagi temir balon maksimal darajada 3-4 santimetr, 5 santimetrgacha bo'lgan joyda boshqa chopib ham ketyapti. Ham kesib chiqadigan yer bo'lsa ham temir balon maksimal darajada maydalab ham ketyapti. Temir balonni ham razmerga qo'ysalaring bo'ladi. Hozir ukamiz pomidor ekkanmiz, bodring ekkanmiz, qalampir ekkanmiz, to'g'riroq agatlarga tushadimi deganlarga 50, 60, 70 agatni qizig'i yo'q. Bu temir balonni oladigan bo'lsalaring, bitta agatingizga chop-chopcha qilishlar beradi. E'tibor beradigan joyi buni chizilimiz bemalol 30 santimetrdan boshlab 50 santimetrgacha kengayib torayib yerni ichini yumshatishga moslangan. Agar ustalik chizilimiz ko'chatga xalaqit beradigan bo'lsa, mana shu joylarda juda yaqin ekilgan va ko'chirib ketish ehtimoli bor. Orasi 30 santimetr ham ekilmagan. Ikkita yonidagi kichkina naramlik olib tashlaysizlar, buni mana gidrokapsalaring bo'ladi, chiqarib olib tashlab orqadagi bitta stoykani o'zida mana hozir chizib qo'yilgan. Ko'rishlaring mumkin, buni ham bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Kimga xuddi shu turdagi temir balon, motovlog, chizil kerak bo'lsa ekranda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Kimga yana qanaqa yangiliklar kerak bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsalaring, xudo xohlasa ularni ham ishlab chiqarib ko'rsatamiz. Biz onlayn turamiz, onlayn sog' bo'lsin qadrdonlar.